yurtimizda bo'layotgan har qanday o'zgarishlar yangilik va yuksalishlarning barchasi xalq uchun inson manfaatlari uchun yaratilmoqda ayniqsa eng muhim mavzulardan biri mamlakatimizda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash tomorqa va dehqon xo'jaliklarida iste'mol mahsulotlarini yetishtirish jizzax viloyatining zarbdor tumanida bu boradagi ishlarning namunali ko'rinishiga guvoh bo'lishimiz mumkin Zardor tumani Nuroshon xo'jaligidagi mana bu ekin maydonlari yaqin yillargacha o'tloq qamishzor bo'lib qishloq xo'jaligi ekinlaridan aytarli hosil olinmasdi sho'rhok yerlarga chidamli bo'lgan poliz ekinlarini ekkanimizda 1 yilning o'zida yaxshi hosil berdi deydi usta tadbirkor mana 3 yildirki 200 gektar suvsiz yerga suv keltirib qovun tarvuz endilikda qovoq ekishning tartib qoidalarini yaxshi o'zlashtirgan Zardor eksport fermer xo'jaligi mas'ullari nafaqat o'zlarining balki yuzlab ishchi xodimlarining ham xonadonlariga baraka olib kirdi bizda misol 200 gektar yer bo'lsa shundan 100 gektar ashqoq, 100 gektar qovun qovunni urug'idan uh, ko'chat qilib olib keyin misol plyonkani tagiga qadaqlayapmiz urug'dan ko'ra nisbatan ertaroq chiqadi-da, xudo xohlasa iyun uh, iyul uh, oylarni o'rtasida chiqadi bozorimizga ham eksportga ham tayyor bo'ladi O'tkayli uh, ashqoq oshqovoq bilan qovunni ikkalasini hisoblasak daromadimiz yaxshi bo'ldi uh, bir 2 milliardga eksport qildik qovunni quritib qayta ishlab eksport qiladigan sharoitlarni qilyapmiz aytilganidek hududda qovoq yetishtirish bo'yicha yaxshigina tajriba bor qovoq urug'ini kuzda yumshatilgan yerga 2,5-3,5 metrli egatlarga tuproq harorati 14-16 o'n gradusga yetganda ya'ni 20-30 aprel oralig'ida ekish tavsiya etiladi urug'lar 3-6 santimetr chuqurlikda qadaladi shunda har sotix yerga 50-60 gramm urug' sarflanadi buning uchun mazkur fermer xo'jaligida doimiy 30 nafar mavsumiy 100 nafarga yaqin ishchi mehnat qiladi ayniqsa mana bunday ikki qavatli plyonka ostida ekilgan urug' va ko'chatlarda unuvchanlik va rivojlanish imkoniyatlari yuqori bo'ladi oshqovoqdan bir yuz xil dori vositalari olinadi bu oshqovoq mana shu dori farmasevtika ishlab chiqarishida ishlatiladigan mahsulotlarnin eng birinchilar o'rinda turadi shuning uchun biz mana keyingi paytlarda viloyatimizda bu qovoq ekishni jadal yo'lga qo'ydik ayniqsa shu b yildan boshlab yetishtirilgan mahsulotimizni qariyb sakson foizi eksportga yo'naltiriladi oshqoqotni yetishtirishning ham o'ziga xos agrotexnik qoidalari bor qonun qoidalari bor biz albatta viloyat agro xizmat mutaxassislari shu mchj bilan birgalikda hamkorlikda ishlaganmiz shu oshqovoqni ekishdan tog' hosilini yeg'ishtirib olguncha bo'lgan barcha agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishda biz ilmiy asoslangan tomondan yordam berib boramiz butun viloyat bo'yicha biz bu yil shu prezidentimizni farmoni bilan yetti ming gektar sug'orildgan maydonga aholiga kam ta'minlangan temir daftarda turgan aholiga o'n sotkdan bir gektargacha yer ajratib berdik ushbu maydonning asosiy qismiga shu poliz ekinlaridan shu oshqovoq buyil ekish e, rejalashtirilyapti ekilyapti bularga kerakli urug'lik bularga kerakli yoqilgi e, o'g'irtlar hammasi klaster tomonidan yetkazib berildi galdagi vazifa ekin maydonlarini sug'orish begona o'tlardan tozalash va ko'chatlarni zararli ta'sirlardan o'rgimchakkana poliz biti va oqqanot hasharotlaridan himoya qilish ham shifobaxshligi ham ozuqa moddalariga boy bo'lgan serhosil qovoq mahsulotlarini ko'proq chetga eksport qilish ham nazarda tutilmoqda ayni paytda fransiyadan keltirib ekilayotgan qovoq urug'lari 90 kundan 120 kun oralig'ida pishib yetiladi demak hosilni kuzda sanaymiz